Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. UzArxiv agentligi albatta davlat arxivlarida ko'rsatilayotgan xizmat sifatini yanada oshirish maqsadida aholi o'rtasida muntazam ijtimoiy so'rovlar o'tkazib keladi. Va navbatdagi ijtimoiy so'rov Buxoro viloyati davlat arxivlarida o'tkazildi. Marhamat, e'tiboringizga havola qilamiz. Mana bugun bizning tumanimizda Peshku tumanida respublika agentligining rahbari sayyor qabul qilgan ekanlar. Qabulga qatnashdik. Arxivda bo'ladigan ayrim muammolarni o'zimizning takliflarini berdik. Arxivda ishi tumanimizda arxiv ishi yaxshi tashkil qilingan. Hamkorlikda biz davlat xizmatlari markazi bilan hamkorlik ish olib boramiz bular. Hech qanaqa muammo chiqmagan, yuborilgan so'rovnomalarga vaqtida o'z vaqtida javoblar berilgan. Muddat o'tish degan narsa yo'q bo'ladi. Lekin o'zimni tumanda federatsiya qilingan boshqa tashkilotlar bilan, federatsiya boshqa tashkilotlar bilan kir yuzaga keladigan ayrim muammolarni Ulug'bek Mutalayevichga taklifimni berdim, respublika miqyosida hal qilish masalasini taklifimni berdim. Bu taklifim to'g'ri qabul qilindi. Xudo xohlasa, bitta muammo yechilsa, pastda qancha oddiy xalqni mushkuli oson bo'ladi. Ularni yugura-yugurib, eshik-meshik yurishlari oson bo'ladi. Shu taklifimni berdim, to'g'ri qabul qilindi taklifimni qo'llab-quvvatladi. Bu sayyor qabuldan o'ylashimcha, bizga xalqqa foydasi bo'ladi, hech qachon ziyon bo'lmaydi. Men mahalla Turkiston mahallasidan Xolib Sho'rad aka bo'laman. Mana bugun Peshku tuman arxivida yetakchi mutaxassislar hamda rahbarlar bilan xalq muloqoti qabuli bo'ldi. Menga o'zimga kerakli savollarni berib, bulardan o'zimga qoniqtiradigan javobni oldim. Rahmat. Assalomu alaykum. Mana bugun Peshku tuman davlat arxivida shu arxiv ishi to'g'risidagi sayyor qabul o'tkazilyapti. Shunga o'zimizni takliflarimiz bilan kelgan edik. Mana sobiq kolxoz davrida fuqarolarga yer ajratish to'g'risidagi qarorlari qanday sabablarga ko'ra topshirilmay qolgan, o'shandan fuqarolar qanday qilib foydalansa o'ziga hujjat qilib olish to'g'risidagi bir fikrlarni fikrlashdik. Bizga ijobiy javoblar berdilar, bizlar mamnunmiz. Mana shu arxiv ishi sohasida rahbarlarga, xodimlarga mashaqqatli ishlarda omadlar tilab qolamiz. Shu Peshku tuman davlat arxivi bilan o'zaro hamkorlik yo'lga qo'yganmiz. Biz shu fuqarolik ishlari bo'yicha Peshku arxiv mudiri bo'laman. O'zaro hamkorliklarimiz davomida shu ishimizda muddat kelgan vaqtinchalik doimiy saqlash bo'limidagi bo'lgan delalarimizni davlat arxiviga topshirganmiz. O'zaro hamkorlikdan yo'lga qo'yilganidan shu delalarimizni sog'-salomat o'sha nima deydi, texnik ishlov bersa ham o'z vaqtida bo'lganligidan sababli fuqarolardan e'tiroz va murojaatlar yo'q. Hammasi o'z vaqtida berilib, qarorlarni o'z vaqtida berishyapti. Biz ham mamnunmiz o'zaro hamkorligimiz bo'yicha. Men Murodulloh Karqidirovman. Hozir maktabgacha va maktab ta'lim bo'limlariga qarashli 4-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti direktoriman. Bundan ilgari ham ishlagan davrlarimda tuman qishloq xo'jalik kasbidan kollejda kadr bo'lib ishladim. Sanoat kollejida Nitalis bo'lib ishlaganlarimda ham barcha hujjatlarni mana shu arxivga keltirib topshirishga o'zim yaqindan yo'llanmaganman. Bularni mashaqqatli mehnatlari bilan juda ham tanishman. Shundan so'ng maktabgacha ta'lim bo'limida ham Nitalis bo'lib ishladim. Bu davrda ham barcha hujjatlarni bo'lim kadr yuritsi bilan birgalikda keltirib hujjatlarni topshirdik. Bularni mashaqqatli mehnatlarini shunda ham ko'rganman. Meni o'zim 2020 yilda shu arxivda ishlab ish faoliyatim yuritgan davrimda ham mana shu chang juda qiyin ahvolda shu mashaqqatli ishlarni bajarganmiz. Changni tikkanmiz, og'ir yuklarni ko'targanmiz, lekin bularga beriladigan oylik miqdori juda kam. Mana shunga ham bir taklif bildiraman. Bir bizni tumanimiz emas, O'zbekistondagi barcha arxiv ishchilarini oyligiga o'zgina miqdorda bo'lsa ham oylik maoshini ko'tarishlarini so'rayman. Mana bugungi sayyor qabulni tashkil qilganlar uchun
bularga ham tumandagi o'quvchilarimizga ham viloyatdagi respublikadan kelgan mehmonlarimizga ham o'zimning minnatdorchiligimni bildiraman.